o'sha Ruvdagilar kelib olib ketishdi Chilonzor Ruvdasiga. Keyin bu yoqdan Oyshaxonni chaqirishdi. Borib где-то bir 3-4 soat o'tirdik o'sha yerda. Mani opam kelyaptilar. Qaynanam ko'r. Salom. Salom. Jalan ketoma, Bahrikam, Ovat, Oycan, Bahrikam, Oycan. Da. Baka ketomas, ada siz yetasın mı? Ben istemem. Hem Oycan ki ola iyi ketaydı. Bana opam ki ottular. Kaynanam kuru. Opam, yok tankeneyim. Umar, qaching. Umar, Muhammad, hammaligisi kelishyapti. Rasa hayron ketaman. Inshaalloh. Hozir mana soat 10 bo'ldi, ular uje qo'ngan bo'lishi kerak. Unda ko'ra. Bu chiqiligicha 1 soat bo'ladi. Inshaalloh. Sen bu hech qachon unda qo'nishmaydi. Yo, unda qo'noq ekan. Bizlar ketganlar. Akmalaga tushamiz, okey? Akmal aka, bizani telexonanichimizni qozonib ketadilar bizani. Kechasi yu kunduzi elim yurtimda yonib kuyib ishlaydilar. Bo'ldi, biz уже ko'chaga chiqib ketdik. Opajonni o'g'illari Murodilla bizga yordam beryaptilar, bollarga qarayaptilar. Kechasi. Yuzim tushyaptimi o'zi? Ha, tushyapti. Ha, tasvir tushyapti. Ha, go'zal bo'lib tushyapti. Shunaqa bo'lgandan keyin. Qanilarmi aldadingiz? Ne aldadingiz siz ana? Ana. Akmal akamiz keldilar. Hech qachon bizga yo'dimaydilar, adasi. Baraka topsin, aytan bo'lar. Hozir endi hammamiz qotib kutib olamiz. Qizlar, bilasizmi, biz hozir ketyapmiz-ku. Hech kim bilmaydi. Faqat shu Oyjon, Bobur akam bilganlar. Hech kim oilamizdan hech kim bilmaydi. Даже xolamgila ham hech kim bilmaydi-da. Hozir onajonimni olamiz, kenijonimni ham kutib olamiz, lekin kenijonimni onalari, adalari kutib olishadi-da. Ular ketadilar. Onamni olib, xolamning uylariga ketamiz. Kichkina xolamning uylariga, xolam kichkina xolam bilmaydilar. Inshaalloh uxlab qolib, eshikni ochishsa bo'ldi bizga. Ular umuman hech kim bilmaydi. Даже umuman hech kim hammadan sir saqlab o'tirdik. Lekin kenijonim kelishlarini bilishardi. Rassa xursand bo'lib ketishsa kerak endi xolalarim. Chunki onajonimni ko'rishmaganligi ancha bo'ldi-da. Inshaalloh o'zim ham bilaman. Yomon xursand bo'lib ketaman Toshkentga kelganlaridan. Xolasa endi onajonimni kutib olamiz. Hozir gulga keldik. Ko'chasi gulogani. Chiroyli chiroyli gulda bor ekan. Intizor bor ekan bu gullarni. Salom. Salom. Yoqtxon yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Qiynalmadinglarmi? Assalomu alaykum. Nales yoqtxon. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi keldingiz, qiynalmadinglarmi? Ha?
Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat. Xursand bo'lib qoldingizmi? Endi bag'ringiz ham to'lib qoladi. Сехватимда. Alloha o'rtoqlar. Assalomu alaykum yana bir marta qizlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Nimadan boshlaymiz gapni? Endi fan strechiga qaytsak. Juda ham ko'plar so'radi, juda ham ko'plar yozib yotibdi. Nima bo'ldi, nima bo'ldi deb ko'plar o'shga borib tushunmay qolishdi nimalar bo'lganini. Ko'plar azgina atrivoklar internetlarga tarqalib ketdi, har xil kanallarga tarqalib ketdi, Instagramlarda juda ham tarqalib ketdi, takoy shum bo'lib ketdi. Avvalambor biza o'z oilamizdan sizlarga kattakon o'zimizni minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz. Alloh rozi bo'lsin, shu darajada bizani oilamizni yaxshi ko'rib, hurmat qilib mingtacha odam kelgandi. Bu albatta men ko'rib, o'shanda kirib kelganimda вообще shokka tushib qoldim. To'g'ri, mandrajga shokka tushib qoldim. Bu shu darajada ko'p ayollarni ko'rib. Bu bizani sizlarga, ana bizani oilaga sizlar bergan mehringlar bu cheksiz. Bunaqa narsani men faqat tushimda ko'rsam, menimcha tushimda ham ko'rmaganman. Bunaqa narsani men orzu ham qilmagan ekanman. Daji xayolga ham keltirmagan. Xayol, men o'ylagandim odam keladi deb. Nu, bizda shu 50 tacha shu uzog'i bilan 100 tacha bo'lsa kerak deb, shuning uchun 100 ta ro'mol tayinlagandik-da. Endi qizlar, men to'g'risi o'zim mana chestni aytaman. Men bu darajada ko'p odam meni yaxshi ko'rib keladi, yana sovg'alar, gullar ko'plab bilan rasmlarga tusha olmadim. Hammaga sovg'a uchun kattakon rahmat. Kimnikidirniki olindi, kimnikidirniki olinmadi. Allohim mingdan ming rozi bo'lsin. Shunaqa chiroyli krujka sovg'a qilishibdi. Voy, ko'rib ko'zimga sirasi yosh keldi de. Shunaqa chiroyli rasmlarni qilib, ana oilaviy rasmlarni ham qilishibdi. Hali ham spalning bitiribdi. Men o'shanda suv ichyapman. Gullar sovg'a qilishgan. To'g'risi bizani oilamizdan har bitta oila a'zomizdan sizlarga birinchi uchrashda o'zimizni minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz. Engilamiz kelganingiz uchun, kelganingiz uchun kattakon rahmat. Men bunaqa narsani faqat anu artistlarda ko'rardim yoki chet elli artistlarda ko'rardim. Nu qachondir O'zbekistonda men o'zimni, ya'ni blogerda agar o'ylaydigan bo'lsak,
bunaqa odamlar hech kim meni yaxshi ko'radi deb o'ylamagandim. Ya'ni yaxshi ko'radi, именно shu kelib, vaqtini ajratib, fan strechilarga shu darajada kelishadi deb o'ylamagandim. Agar biz bilganimizda shunaqa bo'lishini, shuncha odam kelishini, biz ham hayotimizda birinchi martada bunaqa narsa uyushtirdik. Biz ham o'pitimizda bo'lmaganda bunaqa narsa. Agar biz bilganimizda biz sizlarni hurmatingizni yanada ham joyiga qo'ygan holda, yanada ko'proq vaqt ajratgan holda bo'li organizovanniy qilib uyushtirgan bo'lardik. Lekin shunaqa balkim bo'lish kerakdir. Что не делается всё к лучшему дедику. Uzuram so'ramoqchimiz oilamizdan ko'pli Andijondan, Farg'onalardan, uzoq-uzoq viloyatlardan, Tojikistonlardan kelishgandi. Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston. Uchrashamiz. I pachti hamma viloyatdan, hamma vodiyning hamma joyidan kelishgan. Kelishgandi. Hattoki bitta rasm tushgan bizani imkoniyatimiz bo'lmadi. O'tdi shunaqa men keldim. Siz endi bir sochi oldim, taylanib turgandingiz. Boshdan aytib beringlar nima bo'lganini. Bize o'zi boshida Magic City'nin rahbariyati bilan gaplashgandik. Bize shunaqa qilmoqchimiz, shunaqa odam bormi, fan strechiga organizatsiya qilib beradigan deganimizda, bizani bitta odamga yuborishdi. Uni otini aytib o'tirmayman hozir. Shart emas. O'sha odam bilan gaplashdik. Men telefon qildim, gaplashdik. Bizni tushuntirib aytdik. Bizda milliondan oshiq podpiska bor. Ikkita joyda obshiy yig'sa milliondan oshiq podpiskamiz bor. O'shanga fan stretch qilmoqchi edik dedik. U aytdi, uni ichishdimi so'rab o'tirgan. U prosta aytdi, tak как o'ris edi. Hozir bayram bo'layotgani uchun, o'sha 1-2 sentabrda bayram bo'lgani uchun hozir hamma plashatkalar mana shunaqa мероприятие o'tadigan plashatkalar hamma zanyt dedi. O'shanga xohlagan joyingizga boringlar dedi. Qilaveringlar dedi. Shunaqami desak-da, shunaqa dedi. Keyin biz ham endi biz bilmadik-da, shu hamma narsaga yaxshilab gaplashib, puxta qilish kerak bo'lgan, qog'ozlarga qo'l qo'ydirib, nimalardir qilish kerak bo'lgan, lekin biz rahbariyat bilan gaplashdik. Как бы словесно решать қилдик, да? Устно бўла. Агар бизга энди бу информацияни улар бизга айтиш керак эди. Да, бизга ҳеч қандай информация берман. Просто да, машина қилмоқчимиз деса, хўп, без проблем қилаверли бу жой деди. Ўша кун етиб келди, ўзингизлар кўрдингизлар. Мен бассейнни олдига келган, фонтанни олдига келганимда кўрдингизлар, мен 200 та 300 та одам турганини кўрдим. Kelganimda o'rtaga mana o'zimizdan narsalarimizdan sekin olib kelyotdik, o'sha korobkalarda ro'mollar, bolalarga o'yinchoqlar edi. 2-3 ta охранник keldi, yosh bolalar kelishdi-da. "O'ke, nima qilyapsizlar?" dedi. "Biz gaplashganmiz shu odam bilan, shu odam bizga dabro bergan" dedik. Keyin u odam bular hozir tushunmadi, "Men bilmayman, o'ke" dedi. U o'zini rahbariyatiga telefon qildi. Keyin 2-ta zdarov muziklar keldi. O'shda bo'lganlar prekrasno ko'rdinglar nima bo'lganini. Men o'rtaga kelganimda hammanglar keldinglar, o'rab oldinglar. Ular srazi telefon qilishdi o'sha odamga. Men o'sha odam bilan gaplashdim, ko'zingizni oldida. U menga dabro bergan edi, kamera bo'lmasin dedi. Nima qilyapsizlar o'zi o'tdi dedi. Professional kameraga olasizlar dedi. Endi men ko'rdinglar-ku, kamera bilan yurdim o'shanda. Da olaman desam, yo mumkin emas deb. Bo'pti, professional kameraga olmayman dedim. Keyin nima tarqatyapsizlar dedi. Mana shunaqa ro'mol bilan o'yinchoqlar tarqatamiz, bo'pti, bo'lmaydi tarqatish dedi. Biz sen bilan kelishgan edik-ku, mana shu fan stretch qilamiz. No biz sen bilan kelishmagandik, sen narsa tarqatasan dedi. U mendan so'rab ham o'tirmagan edi, tushunasizmi? Просто обычно, по-моему, hech kim bunaqa fan stretch qilmagan oldin i bular bu bilan stalkivitsa qilmagan, hal bularni optida ham bo'lmagan, xuddi bizga o'xshab, biz ham optimizda birinchi marta bo'ldik bu narsa. Ularni ham optida bo'lmagan avtomobillar. O'shanga kesa bir 50 100 ta kesa kerak, hech nima qilmaydi deb o'ylaganda u, xuddi bizga o'xshab. I shunaqa qilib в итоге o'zingizlar ko'rdinglar, katta muziklar kelib bizani chiqarib yuborishdi, o'sha tashqariga chiqarishdi. Tashqarida uje Magic City'nin territoriyasi emas, uje Toshkent shahar hokimiyatining territoriyasi. O'shanga biz
tashqariga chiqdik, hamma pachti hamma chiqdi. Unda hali besham bo'lmagan, 20 ta kam 5 bo'ladi. 10 ta kam 20 ta kam 5 bo'ladi. Ko'plar chiqdi bu yoqqa, ko'plar kelib fontanni oldi, yig'ilishni boshlaganda yana. Yana ham ko'p odam bo'lganda o'tdi. U yoqqa ham 200-300 ta odam kelgan, bu yoqda 5-600 ta odam bo'lgan. O'shna qilim, o kishik deti 1000 ta odam bo'lgan. Emini o'sha Magic City'ning darvozasini tegdi. 5-600 ta odam bo'ldi deb o'sha anaqa aytdi Milliy gvardiyadagi anaqalar xodimlari bizga yordam bermoqchi bo'lganlar. Keyin o'zingizlar ko'rdinglar, juda ham ko'payib ketdinglar. Oyshaxon keldi, keyin 5 dan sal o'tgandan keyin uji siqilib talpa bo'lib ketdi. Keyin Oyshaxon kelgandan keyin ro'mol tarqatdik, o'nchoqlarni berib. Ro'mol tarqatmadi, ro'molimizni sochib tashadik. Da, hech kimga bera olmadik, ko'rdinglar. Mashinaqa majbur bo'ldik bunda tarqatishga, chunki neorganizovanada biz o'rtada turibmiz, ro'molni men otishga majbur bo'ldim. Shunaqa qilib, keyin Oyshaxonga ham berdim, u ham otdi. Keyin Oyshaxonning mazasi qochib qoldi ozgina. Keyin uji odamlar ro'molni olib bo'lgandan keyin Oyshaxon bilan rasmga tushkisi keldi, men bilan avtomobilchilar ko'rishkisi keldi, quchoqlab o'pkisi keldi, ko'plar o'pib ham tashlashdi, quchoqlab ham tashlashdi. Mazasi qochib qoldi Oyshaxonni. Keyin просто siqilish bo'lib ketdi. Men bitta Abdulloh, bolam kichkinada Abdulloh uji qo'rqib mamnaqa siqilib vabshe bo'lib ketdi de qizlar. Keyin nima qilishni bilmayman, mana yiqilib ketdi deb o'zimni yomon his qilib ketdim o'sha paytda de. Keyin politsiyskiylar bu yerdan kelib bizani chiqinglar, ketinglar, ketinglar, nima qilyapsizlar, nima qilyapsizlar deyishni boshladi. Bunaqa qila olmaysizlar dedi. Milliy gvardiya ham o'shdi. Politsiyskiylar ashi ko'payib ketdi. Mashinalar keldi, o'zingizlar ko'rdinglar. Xuddi janjal bo'layotganga o'xshaydi. Janjal bo'lgani yo'q. Просто Oyshaxon bilan odamlar rasmga tushkisi keldi-da. O'shanga o'rib olib, quchoqlab nimalardir qilishdi. O'sha ayollar endi o'zingizlar ham o'sha deydinglar, ko'plar ko'rdi buni. Nima bo'lganini? Keyin militsiyskiy deydi. Politsiyskiylar olib, o'sha o'zini butkasiga Oyshaxonni olib kirib qo'yishdi. Ozgina turib turdi. Keyin men bu yerdan ozgina rasmga tushdim. Militsiya, politsiya deganlar aytib olib ketinglar, ketinglar, iltimos olib ketinglar deb majburlab bizani olib ketishdi. Shu bilan hech kim bilan в итоге endi ko'plar bilan baribir rasmlarga tushdik, ko'rishdik, gaplashdik. No bizga xohlaganday bo'lmadi-da, chunki biz boshqacha planlayib chiqib, biz boshqacha tasavvurotda, biz boshqacha prestavlyat qilgandik-da, unaqa bo'ladi deb hech kim o'ylamagandi, to'g'risini aytaman men. No bo'lar ish bo'ldi, lekin men hozir shuni qo'shib o'tib ketdik. Xudo xolisa yana qilamiz fan strechi bo'li organizovni Toshkent shahar hokimiyati bilan kelishgan holda qilamiz. Bizga yordam berishadi. O'sha otsepleniyalar qilib, tam organizovni qilib, xudo xolisa qilishadi. Keyin nima bo'ldi? Lekin Magic City'da emas. Ni в коем случае Magic emas. Magic digila bitta narsa ekan. Aytmayman uni. Oyshaxon bilan biz zo'rg'a chiqib ketdikmi? Bizani o'rab olib ketishdi, mashinaga o'tirdik. Oyshaxon ketdi, dalishi men Oyshaxon ketaversan dedim. Undan keyin bizning bitta ochilishimiz bor edi, tur firmaning ochilishiga borishimiz kerak edi. Va Oyshaxonning mazasi qochib ketdi. Sen borib turaver, o'shga men keyinroq boraman dedim. Aslan adashgan ekanman. Meni keyin kelib Ruvi dedigilar, 3-4 ta mujiklar kelishdi. Juda ham ko'p politsiyskiylar bor edi, Milliy gvardiya. O'sha Ruvi dedigilar kelib olib ketishdi Chilonzor Ruvi desiga. Keyin bu yoqdan Oyshaxonni chaqirishdi, borib g'ijiti bir 3-4 soat o'tirdik o'sha yerda. Nimaga unaqa bo'ldi? Bizaga chista tushuntirish bo'ldi, как бы tushuntirish emas bu, so'roq emas, suhbat bo'ldi biz bilan i biz qonunni buzimiz, qanaqadir statiyalarni buzganmiz. Мелкий хулиганство, хулиганство emas, endi мелкий нарушениялар bo'lgan. Biz bunaqa ko'p odam yig'ishimiz mumkin emas ekan. Hokimiyatdan, hokim 100 tadan deyishdi shekilli, 50 ta deyishdi. Hokimiyatni ruxsatsiz ular bilan kelishilgan holda unda mana mana shunaqa narsalar bo'lib ketishi mumkin, o'zingizlar ko'rdinglar deyishdi. Olib ketishdi bizani. Normalniy muomala bo'ldi. Bordik Ruvidagi, gaplashdik, qo'l qo'yib berdik o'sha
bizga как бы предупреждение qog'ozini yozishdi, как бы что bizga ogohlantirish. Ogohlantirish shunaqa qog'oz yozildi. Mana shunaqa narushat qildinglar. To'lamadik lekin. Bir sim pul to'lamadik. O'zligi yetishdi, o'sha yerdagilarni glavniylari telefonlarini ham berishdi. Keyingi safar nimadir qiladigan bo'lsanglar, menga lichni chiqingni, gaplashamiz, men o'zim hammasini organizatsiya qilib beraman dedi. Bunaqa o'z boshimchalik bilan qilmanglar dedi. Endi biz ham bilmagandik, takak men Magic City bilan gaplashgandim. Magic City hammasiga javob berish kerak edi. Magic City bo'lsa xususiy korxona. Asosiysi bunaqa ko'p odam keladi deb o'ylamagandik-da. Lekin men shunaqa hayron qoldim. Qanaqa bizani yaxshi ko'rishinglar. Oldimga ishonasizlarmi? Ko'rib turgandirsiz o'sha odam 70 dan oshiq odam. 70 yoshlari 70 dan oshgan, 60 dan oshganlar vashcha ko'paydi-da. Shunaqa ayollar oldimga kelib, hammalarga voy Bobirjon, men sizni yaxshi ko'raman. Voy unaqa bunaqa quchoqlashib, bunda rasmlarga tushib, men juda ham xursand bo'ldim. To'g'risi, men juda ham xursand bo'ldim, shu bizani nizashto yaxshi ko'rishingizga. Prosta yaxshi ko'rasizlar-da. Shunisiga men qo'l qoldim, shunisiga kattakon rahmat demoqchiman. Oyshaxonni ham emas, meni yaxshi ko'rishingiz uchun. Yo, keyin Oyshaxon kelganda o'zi hamma narsa o'zgarib ketdi. Ne, endi bizani как бы yaxshi ko'rishinglar, men lekin vaskishatsa qildim, juda ham qo'l qoldim, juda ham katta rahmat. O'sha asobini, asobini juda ko'p odamni ko'rib, prosta yig'lab yubordim. Buxoro, Samarqand, Namangan, Andijon, Farg'ona vashcha ko'p. Afsuski bize videonu polnusu koyamayız. O'zi azgina olganmiz. O'zi o'shani ham qo'yishimiz kerak emas. Da, o'zi bundan mana o'tgan kuni chiqqan videoni ko'rdinglar, o'zingizlar azgina atrivkini qo'yganmiz, lekin polni videoni qo'yamayız, takak bizadan bizga ularga so'z berdik, что bu videoni qo'ymaymiz, takak bu narushat qiladi qaysidir qonunlarni. O'shanga biz qo'ymaymiz deb so'z berdik, lekin azgina atrivkini o'zingizlar ko'rdinglar, lekin juda ham ko'p odam keldi. Va shunaqa bo'ldi. Kattakon rahmat sizlarga. Albatta, kattakon rahmat. Berilgan sovg'alarga asobinni ko'plab bera olmadim. Bitta sovg'a men uchun qadrli qizlar. Luboy men uchun olib kelgan narsalar men ko'rib, to'g'risimi, rosa yig'ladim. Menga qancha ta'sir qilib berdinglar? Men o'tirib shunaqa yig'ladim, anu jemchuklarni sovg'a qilishgan, ta'sir qilib, sizga do'ppi berishgan, gullar, shunaqa ko'p sovg'alarni berishgan. Yana qancha odam bizga yozdi, qancha odam men lichkamga ham yozishdi, shu yaqinlasha olmadinglar ham. Sovg'alarni ham bera olmadinglar, gullarni ham bera olmadinglar. Yana bitta narsa ko'plar yozishdi. Iltimos keyingi safar pulli qilinglar, pulli joyda qilinglar. Biz sizlarni yaxshi ko'rgan, hamma sizlarni yaxshi ko'radigan odam keladi. Faqat ro'mol emas deb aytishdi-da. Endi men bunga согласиться qila olmayman, chunki bitta ro'mol uchun Samarqanddan, Tojikistondan ro'mol tursa 160 ming so'm turadi. U uchun kelishmaganda ko'plar prosta nimadir Oyshaxondan nimadir olish uchun kelganda, chunki olish uchun emas, hatto bu ko'rish uchun. O'sha deb olish uchun degani energiya olish uchun. Agar o'sha narsa bo'lsa, ishcho lutsi. O'sha ro'molni ola olsa, ishcho lutsi. No, ko'plar baribir Oyshaxonni ko'rgani, hatto bir rasmga tushib, ikki og'iz gaplashgani kelgan edi, o'shanda-da. O'shanga uzr, biz pulli joyda qila olmaymiz. Qilsak ham organizovanna qilamiz. Qanaqadir yana bog'da bilmayman, lokomotivmi, da, uni hozir eta olmaymiz. Qanaqadir bitta joyda qilamiz, bizga yaxshi sotrudnichit qiladigan bog' bilan gaplashamiz, o'shunaqa park bilan. Mikrofonlarda hammalar bilan gaplashib, hammalar bilan rasmlarga tushib, eng vaznisi mazza qilib gaplashib, rasmlarga tushib, organizovni yaxshi video kameralarda videolar olinib, professionalni olib. Hozir men telefonga zo'rg'a oldim-da o'sha kunida, vobshe ola olmadim ham ko'p narsam. O'zi material ham unaqa ko'p emas. O'zingizlar ko'rdinglar nima bo'lib, talpa bo'lib, mamnaqa bo'lib ketib, politsiyskiylar kelib, mani vobshe mazam qochib,
oyoq osti bo'lib ketdim. Men vabshe o'zimga kun kela olmadim qizlar, vabshe o'zim xolimga ke o'sha kuni ke Abdulla olani maktabga olib chiqishimiz kerak edi, men uje out dedim. Vabshe ertasi kuni lekin men bilmayman qanaqa qilib yurdik. Zo'rg'ib bordim de 1-sinf sinfga bolamni kuzatishga men zo'rg'i bor, chunki menda uje kuch yo'q edi. Ana RVD da ba o'tirma prostachi bekor o'tiraman de men o'zim uchun. Shunaqa charchadim, faqat suv ichyapman, o'tiramiz, gaplashyapti. Juda qattiq charchadim. O'ylaymanki, mayli, bu narsa o'tib ketdi. Zato bildik, qanaqa odamlar bizani yaxshi ko'rishadi, qanaqa biz ular uchun muhimmiz. O'zimizni xuddi qanaqadir mashhur zvezda. Yo'q, ana mashhur xizmat xalqqa xizmat qilgan bloger. Xalq artisti degan. Yo'q, xalq blogeri bo'ldik-da. Narodniy bloger. Nima deyardi? Xalqqa xizmat ko'rsatgan bloger Aisha Aliyeva va Boburjon bo'ldik-da. Albatta, men bundan faxrlandim. Rahmat kattakon. İnşallah albatta bu yaqin orada bo'lmaydi endi bu galgi fan streçi. Hozir hamma dam olsin, o'ziga kelsin. Xudo xolisi inshaalloh kelajakda qiladigan bo'lsa albatta sizlarga bu narsa to'g'risida yana ma'lumotlar beramiz. No inshaalloh bilinglarki, shu fan streçi yana qilamiz. Keyingi safar inshaalloh unutilmas hamma xursand bo'lib qoladigan narsani uyushtiramiz inshaalloh. Zani ko'rayotganingiz uchun kattakon rahmat. Oilamizni kuzatayotganingiz uchun kattakon rahmat. Bunaqa shov-shuvlardan qo'rqib onam ham yugurib keldilar. Kinejonim, onam yugurib kelishdi. Bundan juda xursandman. Xudo xolisa, bundan buyog'iga zo'r-zo'r video vloglarni kutinglar. O'zi ozgina muddatga keldilar. Inshaalloh sizlarga yanada o'zimizni hayotimizni bo'lishib, yanada sizlarga yaqinroq bo'lishdan charchamaymiz-da. Sizlarni juda ham qattiq yaxshi ko'ramiz. Hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. Xayr. Arrivederci.